Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Ve ben bugün inşallah 5. Cuma Mehir Taşkent 2020 grubumuz inşallah Rabbil Alemin navbattaki hayriye tarqatış üçün yığılganmız. Elhamdülillah. Bugün 80 ta aileden haber alış rejamız var. 80 ta aile 146 ta o'sha qaramog'imizga olgan sag'irlarni holidan inshaalloh robbil alamin xabar olamiz. Bugun ya'ni 5 juma ichida rekord, ya'ni 80 ta oilaga chiqdik. Birinchi kuni 30 tadan boshlagandik, keyin 40, 60, mana bugun inshaalloh robbil alamin 80 taga chiqdik. Rejamiz bunday vaziyatlarni yanada aktivlashtirish inshaalloh robbil alamin. Grupumuz a'zolari hammalari qizg'in ish ustida. Mana hozir bu yerda ro'yxatni bo'lish, taqsimlash qolganlar navbatda turishibdi. Ko'pchilik maskada edi, endi hozir maskani taqishmadi, xolos. Inshaalloh robbil alamin juma barchamizga muborak bo'lsin. Bugungi bozorliklarimiz inshaalloh robbil alamin mana shu bozorliklar. Bu poliz mahsulotlarimiz. Ya'ni poliz deganda kartoshka, piyoz, kartoshka, karam shunaqa narsalar. Bitta komplekt mana shu bittasi. Bu tuxum. Tuxum 40 qanchadan bo'ldi? Tuxum 45. 45 tadan tuxum. 5 kilo kartoshka, 1 kilodan sabzi, 3 kilo piyoz, bitta karam. Go'sht 2 kilodan. Go'sht 2 kilodan. 2 kilodan go'shimiz, agar xonadonda 4 ta sag'ir bo'lsa 4 kilo bo'lyapti. 4 kilo. 2 tadan beramiz. 2 tadan beryapmiz go'shtni. Bozor ha, plotniy bozorlarimiz. Masha'Alloh. Hamma narsa mana makaron, 3 kilo guruch, 1 kilo grechka, 1 kilo mosh, tuz, yog', yog' 2 litrdan, tamat, qo'shimcha pechenniylar, sovun, shampun, masha'Alloh. Shiftonlar. Demak, bitta xonadon inshaalloh 2 haftagacha bemalol ehtiyojiy zaruratlarini qondirib tura olishadi. Alloh bu xayriyani qilgan, qilayotgan, bu xayriyaga tashkiliy ishlariga aralashib yordam berayotgan barcha birodarlarga o'zi ajrini bersin. Alloh subhanahu va taolo bu ishlarimizda o'zi madadkor bo'lsin. Inshaalloh robbil alamin, hozir deyarli taqsimot oxiriga yetyapti. Taqsimotdan keyin hamma mahalla mahalla tarqatishga ketamiz. Alloh subhanahu va taoloni omonat bergan hayot umrimizni mobaynida bunga o'xshagan xayriyalarga ko'p-ko'p ulgurib qolishimizni, ulkan ajrlarni qo'lga kiritib olishimizni nasib qilsin. Birodarlar, musobaqadan orqada qolmaylik. Xayriyamiz Mehr Toshkent 2020 guruhimiz jadal suratda ish olib boryapti. Imkoniyati borlar jismonan moddiy o'zlarini yordamlarini beryapti. Uzoqlarda mablag' pul bilan yordam qilayotganlar guruhdagi raqam kartalar raqamlariga xayriya o'tkazishyapti. Hech bir imkoniyati yo'q odamlar duolari bilan biz bilan birga ekanliklarini his qilib turibmiz. Duo qilganlar ham inshaalloh mana shu guruhdagi ajr umidida yurgan birodarlar bilan teng inshaalloh ajrga daxil bo'lishadi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining hidoyatida sobit qilsin. Bugungi juma ayyom muborak bo'lsin. Qilayotgan ishlarimizni xayriya savob ajr darajotlarini dunyo oxiratda barchamizga نصيب دار قلسن. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hamma birodarlar. Bu bizning guruhimizdagi yig'ilgan narsalar omborimiz. Mana xayriya ularimiz bu ham. Allohga omonat. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Salomat bo'linglar.